Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun bir Olmazor tumanidagi bir qancha oilalarga kirib boradigan moddiy bir yordam sifatidagi mana shu Vazirlar Mahkamasining 312 qaroriga asosan davlatimiz rahbari boshliklarida o'sha oilalarga beriladigan amaliy yordam kompyuterlar tikuv mashinalari, kompressorlar, mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, maxsus shu Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan mana yoshlar yetakchilari turibdi bu yerda. Hokimiyat vakillari, Olmazor tuman hokimiyat vakillari bilan birgalikda topshirilyapti. 10 oshiq tikuv mashinalari, kompyuterlar, o'sha kasbga oid bo'lgan mana ashyolar turibdi. Shularni hozir mana oilalarga topshiryapmiz. Bu nima degani desa, bu bitta oilani moddiy himoyasi degani. Bu bitta oilani ro'zg'orini but bo'lishi degani. Bu bitta oilani ro'zg'origa kiradigan qut baraka degani. Bu borada davlatimiz rahbariga ham Vazirlar Mahkamasi va turli idoralarga o'z minnatdorchiligimizni shu o'rinda bildirib qolamiz. Avvalambor berib o'tgan imkoniyat uchun davlatimizga ming rahmat. Shu instrumentlarni unumli foydalanib, xohlos kelajakda shogirdlar chiqarib harakat qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolarimiz, yoshlarimiz. Avvalambor hamilani ko'p turgan va xursandman. Hurmatli prezidentimizga bergan imkoniyatdan foydalanib, yoshlar jamg'armasi hisobidan mana sizlarga bu subsidiya ajratilyapti. Tikuv mashinasi va Averlock. Bundan xursandman. Avvalambor mahallamizdagi ishsizlarga ish o'rgatib, mana shu qo'lingizdan keladigan hunaringizni yanada kuchaytirib, oldingizga shogird olib, boshqalarni ham ish bilan ta'minlasangiz, biz xursand bo'lamiz. Men Hamidullayeva Shahnoza. Subsidiya bo'yicha tikuv mashinalarini qabul qilib oldim. Bu orqali o'zimni o'zim band qilgan holda, kichik tadbirkorchilik bilan shug'ullangan holda o'z ish faoliyatimni yuritmoqchiman. Kattakon rahmat. Rahmat. Shunday ishlating. Rahmat. Xolasi. Xolasi foydasi tegadigan. Rahmat. Yaxshi o'qizdan bo'lmaydi. Ish qilgandan so'ng yaxshi bo'ladi. Rahmat. Tabriklaymiz. Xolasi yaxshi ishlating.